Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana bu payshanba Namangan Norin mashina bozoridan video obzorlarda qilyapmiz. Qilishda davom etyapmiz. Sizlarga sotilgan va qaytgan mashinani obzorlar qilamiz. Hurmatli do'stlar, qandaydir kamchilik bo'lsa, yozib qo'ysam xursand bo'lamiz. Sababi kanal rivojiga xizmat qilgan bo'lasizlar. O'zlaring ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan Nomaxon Nodirov. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? 3,5? Aka sotildimi? Qanchaga? 25 ga. Nechinchi yil? 15 mana. Buyurmassin. Nexus 3. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Yo so'rashmadim haqda to'g'ri. So'rashmadimi? Xo'p. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Bahoban nechinchi yil? 2007 Bahoban. Sotildimi? Qanchadan qaytdi aka? 17 milliondan qaytibdi. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi aka? Nomer aytib yuboramizmi? 77lik 251 14 10 00 10. Nechinchi yil? 19 10,5 aytdi. 10,5 aytyapmiz. Avtomat korobka lyuklarigacha bor. Sotildimi aka? Sotilmabdi. Hurmatli do'stlar, bu video Nexus 2 lar obzorimizda ko'rishlaringiz mumkin. Sotilmabdi. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Xo'p, bir ekan. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildimi deyman? Qanchaga? Nechinchi yil? 2007. Bittada sanashki bo'ldimi? Ana. Bermassin. Sotildimi? 2009 sotilmabdi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Ha, bo'ldi, xo'p. Aka sotildimi? Qanchaga? Qanchadan qaytdi? Nomer aytib yuboring. 94lik 422 63 69 00. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Sotildimi? Sotilmadi. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Nomer aytib yuboramizmi? 97lik 573 00 10. Nechinchi yil? 2009 ikkinchi pozitsiya. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Ko'p bo'lsin. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Sotilmabdi. Nomer qoldiramizmi? Qoldirmasak. Xo'p. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? 4800. Hurmatli do'stlar, buni Damas'da videosida ko'rishlaringiz mumkin. Obzorni, pol obzorni. Sotildimi? Kapot yopib oling, ochilib qoladi. Ochilib ketadi. Sotilmabdi. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 2800 nechinchi yil? 2009. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Baho qimmat. Xo'p. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? Nomer aytib yuboramizmi? 94lik 66 06. Xo'p. Aka sotildimi? Sotilmabdi. Aka sotildimi? Sotilmadi, so'ramabdi. Sotildimi? Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Nechinchi yil? 4 yilga nechinchi yil? Nomer aytib yuboring, avtomat korobka. 97lik. 251 11 01. Bozoringizni bersin. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Nomer aytib yuboramizmi? 90 20 toza bo'ldi, xo'p. Sotilmabdi. Sotildimi? Sotilmabdi. Nechinchi yil aka? Nomer aytib yuboramizmi? 2008. Xo'p. Sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 9300. Nechinchi yil? 2020 yurgani? 160 ming. Nomer aytib yuboramizmi? 93 uchli. 510 08 00. Bozor bersin. Sotildimi? Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 6150 dan. Nechinchi yil? 18. Nomer aytib yuboramizmi? 93lik. 494 56 76 avtomat korobka. Bozoringizni bersin. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Qanchaga? 6550 ga. Sotildimi? Qanchaga? 7300 ga. Nechinchi yil? 14. Yurganicha? 190 ming. Kraska toza. Bor. Buyurmasi qilsin. Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? Sotildimi? Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 3000. Nechinchi yil? 2010. 3000 dan qaytibdi bu. 3000 dan qaytibdi. 2010 dedi. Ha. Sotildimi aka? Sotilmadi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Nechinchi yil? 18. 4700 ga berilmadi mana. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi aka? Sotildimi bu? Sotildimi? Assalomu alaykum. Yo'q, sotilmadi aka. Qanchadan qaytdi? 9808. 19808. Yaxshimisan? Nomerini aytib yuborasizmi? 94lik. 94lik. 956 956 0500. Bozoringizni bersin. Ha, aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 11,5. Nomer aytib yuboramizmi? 97lik. 995 16 65. Nechinchi? 66. Nechinchi yil? 24. Aka. Avtomat. Xo'p. Assalomu alaykum. Sizmisiz? Nechinchi yil bu? No. Ketaman, chorsi ketaman. Qancha bu? Mana hurmatli do'stlar. 99 15 ming ekan. Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 10800 ga. 69 ming yurgan 21. Buyurmasi qilsin, avtomat korobka. Orlando. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? 10,5 dan. Nechinchi yil? Nomer aytib yuboramizmi 15 ni? 91lik 353 55 33. Aka bozoringiz. Kraskasi tozami? Xo'p, ana kraska toza ekan. Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi aka? Qanchaga? Qancha? Nechinchi yil? 13 5100. Sotildimi? Qanchaga? Kecha kam 6000. Nechinchi yil? 22. 590. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 6,5. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi? Qanchadan? 4650 dan. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4,5 mingdan. Nechinchi yil? 12 13. Nomer aytib yuboramizmi? Xo'p aka. Aka sotildimi? Qanchaga? 5000. Qancha nasiyasi bor? 4 oyga. Nechinchi yil? 13-yil. Buyurun nasib qilsin. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Qanchadan qaytdi? 28 dan nechinchi yil? 2007-yil. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? 9,5. Nechinchi yil? Nomer aytib yuborasizmi? 91lik 352 84 74. Avtomat korobka. Kraska qanaqa usta? Расход yo'q. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Sotildimi? Sotilmabdi. Kelavering, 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 kelavering. Sotildimi? Sotilmabdi. Aka sotildimi? Qanchaga oldingiz? 2000 ga. Nechinchi yil? 2008. Sotildimi? Sotilmadi. Aka sotildimi? Sotilmadi. Darrov gaplashib. Assalomu alaykum. Amaki sotildimi? Qanchadan ketdi? 58 dan. Nechinchi yil? 2020. Kraska toza. Nomer aytib yuborasizmi? Ha. 94lik. 509 2303. Aka bozoringizni bersin. 2300. Bozoringizni bersin. Cobalt so'raymiz. Sotildimi? Qanchaga? Nechinchi yil? 15 7000 ga sotilibdi ana hurmatli do'stlar. Amak sotildimi? Qanchadan qaytdi? Qanchadan qaytdi? Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Ash 12 10,5 ga sotdik deyishdi. 10,5 midi? 10,5 ga sotishibdi mana. Nechinchi yil? 23 aka. Sotildimi? Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Sotildimi? Tushunmadim. Nomer 88lik 680 0100 bozorlayın bersin. 8600 ga berib yuboriladi, bo'ldi. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Sotildimi? Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 4000 dan? Bozoringizni bersin, hurmatli do'stlar. 2015 4000 dan qaytibdi. Sotildimi? Sotilmadi. Aka sotildimi? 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 Sotilmadi. Sotildimi? Sotilmadi. Qanchadan qaytdi? Sotilmadi dedi. Javob bermadi. Sotildimi? Qanchadan qaytdi aka? 46. Nechinchi yil? 12. Mana hurmatli do'stlar, 46. Bozoringiz bersin. Birinchi paytda. 4600. Sotildimi aka? Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 5200 21. Sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchadan qaytdi? 53 dan? 43 nechinchi yil? 13. Mana hurmatli do'stlar. Nomer aytib yuboramizmi? Xo'p. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 3300 dan nechinchi yil? 12. Kraska toza. Nomer aytib yuborasizmi? 94lik 708 0207. Aka 0207. Bozor edim. Sotildimi aka? Qanchadan qaytdi? Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 2300 dan? Nechinchi yil? 2007. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Qanchadan qaytdi deyman? 11. 11. Nomer aytib yuboramizmi? 91lik 493 77 11. 91lik 493 493 77 11. Naqqa sotib Naqqa sotib yuborish aka mana. Aka sotildimi? Sotilmadi. Sotildimi? Sotilmadi. Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 52 dan mana. 52 dan. Sotildimi aka? Qanchaga? Sotildimi? Nechinchi yil? 25. Yurgani? 300 kilometr. Nomeringizni aytib yuboring. 94lik 956 0500 bozoringizni bersin. Avtomat korobka. Sotildimi aka? Ha? Qanchadan qaytdi? 47. Nechinchi yil? 14. Nomer aytib yuboramizmi? Aka sotildimi? Qanchadan qaytdi? 14,5. 14,5. Nechinchi yil? 17. Yurgani qancha usta buni? Nomer aytib yuboramizmi? 94lik 94lik 822 822 06 67. 0667 aka bozoringizni bersin. Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? 6,5. Nechinchi yil? 14 mana hurmatli do'stlar. Nomer aytib yuborasizmi? 93 93lik 189 189 00 0003 avtomat korobka kraskasichi? 20% kraskasi bor. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum. 11.7 dan. Nechinchi yil? 23 23 ming yurgan. 23 ming yurgan. Sotildimi? Qanchadan qaytdi? Savdo qilishmadimi? Xo'p. Hurmatli do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Bag'i probka bo'layotibdi, bu yoq ham. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Ahvol yaxshimi? Qanchadan qaytdi? 4,5. Nomer aytib yuboring. 97lik 230 66 66. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Sotildimi opodda? Qanchaga? Nechinchi yil? 15 42 ga. Buyurmasi qilsa mana hurmatli do'stlar, 42 ga sotilibdi. Sotildimi? Qanchaga? Sotilmadi.